Men sizni ishontirib ayta olamanki, siz restoranlardagi pitsa xamirini qanaqa qilib tayyorlanishini aniq bilmaysiz. Birinchi bo'lib idishimizga 200 gram iliq sut, 200 gram iliq suv, ketidan 1 osh qoshiq shakar, 1 osh qoshiq drojjani solib yaxshilab aralashtirib, ustidan 800-900 gram unimizni solib, 1 dona tuxum hamda 100 gram yog'imizdan quyib, yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirimiz yarim tayyor holatga kelganda esa 1 choy qoshiq tuzni solib, yaxshilab mushtlab, keyin esa 15 minut davomida xuddi shu ko'rinishda xamirimizni pishirib olamiz. Pizzani xamiri birga bir o'xshab chiqishligi uchun xamirimiz xuddi shu ko'rinishda cho'zganimizda uzilmaslik kerak. Buning uchun esa 15 minut davomida aytib o'tganimdek yaxshilab pishirib olish kerak. Keyin esa xamirni tuxumdan kattaroq 5 qismga bo'lib oldim. Ustini esa yopib 1 soatga tindirishga olib qo'ydim. 1 soat davomida yaxshi tinib, ko'pib chiqqan xamirlarimizni olib, qo'limiz yordamida xuddi shu ko'rinishda yoyib chiqdim. Juva ishlatmaymiz, tagini ozroq unlab olsak osonroq bo'ladi. Keyin esa chetlarini ozroq qalinroq, o'rtasini esa bir xilda tekis qilib yoydim. Qalinligi xuddi mana shunday ko'rinishda bo'lish kerak, ya'ni qo'limiz ko'rinadigan emas, qo'limizni izi bilinadigan darajada bo'lish kerak. Ustidan esa xohlagan turdagi sovus yoki kepchukdan surtib, men o'zim tayyorlagan baqlajonli sousdan qo'shib oldim. Ustidan mozzarella sirlarini qalin qilib to'shab, ketidan xohishga ko'ra pomidor va tuzlangan bodring, kolbasalardan qo'shib, oldindan 240 gradusda qizdirilgan duxovkamizga 10 minutga jo'natib yuboramiz. 10 minutda restoranlardagidan qolishmaydigan pizzamiz ham tayyor. Bir marta bo'lsa ham albatta tayyorlab ko'ring. Chunki bu retsept manaman degan pizzaxonalardan olingan. Ana endi baho beringlarchi. Yoqsa kommentariyaga 5, yoqmas 2 qo'yib ketaverasizlar, xafa bo'lish yo'q.